Qachongacha yuramiz mana shunaqa? Siqilib ketdim. Oilaga pul olib keladigan yoshga yetdingmi, yo'qmi? Ha, ishi yo'q bo'lsa nima qilamiz? Men o'ylab chiqqanman, mana strategiyasini qurib chiqqanman. Ko'cha bo'lamiz. Ko'cha? Ha, mana shu yerdan o'tgan mashinalardan pul olamiz, do'laga o'tkazamiz. Ha, shlagbaum kerak, shlagbaumga ham pul yo'q. Shlagbaum kerak emas, buni bekorga yashab yuribdimi? Yotasan. Yotasan, to'xtaydi. Bir narsa solaman. Solaman. San san de, yabaqim de nima qilib turasan, solaman. Bo'ldi. O, hammasi rejam bo'yicha ketyapti. Ketdik, qo'shilamiz endi. Brat. Ey, brat, menga qarang, brat. Gap bor. Menga Nima qarang. deyapsiz? Yo'qoli. Yo'q kelsin. Ey, brat, brat, menga qarang endi. Hozir men san soqolingni bitta-bitta yulaman. Ozgina qolyapti-da. Menga qarang. Ko'chaning oxiri ko'kcha bo'ladi, tushundingizmi, brat? Ey, asamga tegma. Sal yetmay qoldi-da yana. Qaytib ko'chalik qilmalaring. Xo'p bo'ladi, bratjon. Sog' bo'ling. Mayli. Tegdi ana, tegdi. Точку попала. Ketdimi? Ketdimi? Ha, ketdi. Tili ketdi. Bang.